Do'stlar, yaxshimisizlar, nima gaplar? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, sog'lar yaxshimi? Короче, bugun biz yana o'sha imperiyani 3-qismi. Ya'ni o'sha eng ko'p Imperiya. kutilgan, xullas. Birinchi qismi ko'p kutilgan. Qani, boshladik. Короче, Bu qismda nima qilasizlar deb so'raganlar bo'lsa, bu qismda biz ana tomini qurish kerak. Xullas, bir narsalar qilamiz. Mayitlarni tutqizish kerak. İşte Tiger itchala qilib ketgan joylarda. Bu endi refa kiberda qilib qo'yamiz. Refa. O'zi sen refa emassan. Rekap qilib olishing. Yo'q. Refa yo'q, unaqa emas. Refa kiber. Refa kiber bo'lishing kerak, eshitdingmi? Sen. Menga yarashmaydi masalan. Va do'stlar, bu videoni kommentariyasiga ham "Tigri toshpolvon" deb yozinglar. Toshim tugadi. Eshityapsan? Yo'q. E, bo'lmasam qanday eshitding? Smurf bo'lib ber. Bitta smurf bo'lib ber. O'zing bo'lib o'zing. Men unaqa bilolmanda, seni talanting bor-u, smurf bo'lib ber. Toshing bormi? Yo'q toshim. Toshingni ter unda. Ha, beraymi? O'xshamadi. Ber. Ber, ana smurf. Smurf. Bir stack yetadimi? Yetadi. Ha, bor. Bor. O'ynab yaxshi. Rahmat. Nima? Rahmat dedi. Rahmat desa arzimaydi deyish kerakmi? Nima deyish kerak? Rahmat deb bo'lish kerak edi. I. Rahmat de. Arzimaydi. Xullas, bu videoda biz shu tomni qurish kerak va yangi binolar barpo etish kerak, barpo. Barpo. Water drop. O'xshamadi. Sen o'xshamaydi. Ha, smurf qalaysan? Mana shu yerda ham to'g'rilayligi. To'g'ri. Creepers, creepers. Men to'g'rilama deyapman. Eng yaxshi ko'rgan Minecraft deringlarni kommentariyaga yozib ketinglar. Iltimos, har kun, har kun nima Nima bo'la? Nima divanlarni olib qo'ying, divanlarni. Divanlar martayu tomiri uyimiz. Tomni qilish kerak, tom. Okey, qilmash kerak. Qilish kerak. Ozgina yetmadi. Yasa. Gapirma. Va nihoyat bo'ldi. Endi nima tovuq miya? Men deyapsan? Yo'q, tovuqni aytyapman. Men tovuqman. Bu yerda otxonamiz bo'ladi, xullas. Bunga nima kerak? Tosh bilan dara kerak. Bor, tosh topib, tosh chopib kel. It chopib bo'lmaydi toshni. Nima, pishirib bo'ladimi? Pishirib yesa bo'ladi sening uchun. Pishirib yesa emas, kalash kerak. Kalash kerakmi? Yo'q. Shunaqami? Yo'q, unaqa emas. Shunaqa. Mana xullas, bu yerda eshik bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4. Endi o'zi bir stack qoldi. 1. Beraymi? Tamam, ber. Shu berasan. Shu yetdi. Keyingi videoda nimalar bo'lishini albatta yozinglar. Bitta obunachimiz yozibdi. Askarlar chitini o'rnatib o'ynanglar debdi. Nima bo'ldi hozir? Eshitasanmi? Hmm. Bot modullarni o'rnatinglar debdi, lekin bizda afsuski eski versiya shuncha o'rnatilmadi. Xudo xohlasa kompyuter olsa yana boshqatdan imperiya qismini olib ashuni qilamiz. Ashuni hozir ash yozgan odamni chiqarib qo'yamiz, to'g'rimi? Ha. Mana turibdi ekan. Tak, işte. Kech payt tushyaptimi? Kech payt tushyaptimi? Yo'q, kech payt tushyapti. Ko'rmaysan, kech payt tushyapti. Tunmidi, kunmidi? Kun. Kun tushyapti. Tunmasin? Yo'q. Temiring bormi? Kechkada bor edi, ikkita bor lekin. Yetadi. Qancha? Mujikmisan? Yo'qniki. Bir orqamda. Aka, Ana, pechkamisan sen? pechkada bormi? Bo'ldi, rahmat, yetadi. Ha, demaydi ekan. Nima? Nima ekan? Ha, bo'pti. O'zimda kirka yo'q edi. Yasa oldim-da. Yo'q, demayman. O'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar, buni nima uchun qildik bu o'tish joyini? O'tgan videoda zombilar hujumiga uchragandik. Qo'shiq aytib kelaylik. Tut-turut, tut-turut, voy, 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 voy. Uxla! Ay zombi chalish. Eshikni yopib qo'y. Nima? Uxla. Pish, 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 pish. To'g'ri aytasan ekan. Yo'q. Men tosh chopgani ketdim. Tosh chopishga yaxshi bor ekan. Menda bor. Chopib bo'pani. Endi qanday chiqardi? Xullas. Bo'ldi, bashi yo'l. Shunday degan. Endi ot ferma qurish kerakmi? Otmi, hayvonmi, nima bo'lsa ham. Menga farqi yo'q degan. Men kurab bo'ldim. Uri, katta. Tomda nimadan qilaylik? Qilayotgan blokimizni. Blokda. Blokdan qilaylik. Yo, yarim blok. Yo'lni toshdan qilamiz. Lapatada qilib qo'yamiz, lapatada. Ne, bunday, shunday, shunday. Shunday, shunday qilib ketamiz. Eshik ikkita eshik ochiq qoldi, ochiq qoldi. Orqa eshik. Ber, ber. Berin. Ber. Kerak. Kerak. Pishirib yeyman. Pishirib yeysan. Uryapti. Alammi? Ya, alamni shuncha aytaylik. Alam bo'lmasa aytsam, naytga qo'yami? Yotaydi. Nima bo'lyapsan? Biz bu videoda nima qilamiz? Topchi? Biladi, biror narsa qilsak. Qayerdan chiqamizmi hozir? O'lib qolmaymizmikin? Yo'q. O'lamiz, shuning uchun O'lishni senga chiqargan. Go'shim bor. Shunday, shunday qilib turib, bunday qilib turib, bunday qilamiz. Bunday qilamiz, bunday qilib turib, bunday qilib turib, Nima qilyapsan? bunday qilamiz. Ana ko'rdingmi, bilaman demang. Uni biz ham bilamiz. Necha kunlik bilasan? 3 kunlik bor. Kun anaqa inglizlarda nima bo'ladi? Ko'rdingmi, bilmaysan. Men bilmayman. Hey, o'zing bilmaysan. Bu yerda Bolshoy deganmidi? Bolshoy? Kichkina degani. I. Yomon maktabda 5 o'qiysan ha? 6ga o'qiyman. 6da o'qiysan. Yaxshi, zo'rsan sen. Do'stlar, biz fermani yarmini qurib qo'yay dedik. Bitta tovuq bor xolos hozircha. Keyin qo'y, mol, o'sha narsalar olib kiramiz. Albatta. Ikkita tovuq, tuxum. Tuxum. Яйца. Egg. Qarang. Shu tuxumdan jo'ja chiqsa obuna bo'lasizlar. Agar chiqmasa like bosasizlar. Ikkita ekan. Ikkita. Endi like bosinglar. To'g'ri. Mavaron-Nahr nimaligini bilasanmi? A? Mavaron-Nahr. Yo'q, bilmayman. Красиво nima degani? O, qo'y degani. Qo'y. Ana qo'y. Topolmading. Красивый, красивый, chiroyligina uyim bor. Давай, olib boramiz, olib boramiz, olib boramiz. Olib boraman. Obor, obor. Ya, uni qani haligi yopadigan. Menda. Ke. Qo'yib yubor. Ish ko'p bo'lgan. Qara buni. Rahmat demasam. Rahmat. Rahmat. Ke. Ker, kerak. Tarsi bo'lmaydimi? Mana bunday qo'yib qo'ysa. Kim urdi? Sen. Qadam urdi. Olasan, zarda nega urding? Ketdik. Ha. Так, что? Eshikni ham. Ke, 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 ke. Sog' ol. Nah, nah, nah. Bo'ldi, давай. Bitta qo'y boqamiz. Yo'q, ko'paytiramiz. Ot topaylik, ot, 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 ot. Bu tovuq. Voy, tovuq. Diqqin tushdim, diqqin tush. Tak, tushdim. Shunaqada. Attak. Attak nimaligini bilasan? Yo'q, senchi? Men bilaman. Nima de? Futbolning tarkib. Obuna bo'l, degan bilasan? Yo'q. Demak, buni obunachilarimiz biladi. Shuning uchun давай. Like va Hayvon top. unutmanglar. Mana bitta hayvon yuribdi. Astag'firullah. Like va obuna bo'lishni unutmanglar. Eshityapsizlarmi? Do'stlar, biz yangi kon topdik, kon. Temir bor bu yerda anig'iga. Короче, menga hali nima deyardi? Bolta bormi? Skelet. Skeletmi? Skelet. Aytdi, to'g'rilaman deb. Bu kamon tushdi. Kamon bilan o'q. Lekin tuya bo'lgan. Qani edi golimga o'xshab uni ham davolasa bo'lganda. To'g'rimi? Nima? Golem bor, golemda hali. Ha. Fakkel yasash kerak, fakkel. Sen cho'rsan. Sen Cho'rsan desa ishonmay. Seni maqtayapti. O, mening cheatim yo'q lekin. Ko'mirni orqasidan temir chiqdi. Omadli bachamanda. Bachamisan? Yo'q, astag'firullah. Omadli bolaman sendan ko'ra. Men omadliman. Isbotla, isboting bormi? Ha, isbotim bor. Nech pul? Aytaymi? Yo'q, aytma. Isbotim mana obunachilarim. Men shunaqa go'zal obunachilarga uchraganman. To'g'rimi? Miz. Sen o'zing bir marta omading kelmagan ekan. Mayli. Do'stlar, bu 3-qism bilgan bo'lsanglar. Obunachilarni bilmasin. Shuncha ko'mir bilan ketish. Cho'chqa baqmaymiz a? Astag'firulloh. Yop bo'lsin. Yop bo'laymi? Yo'q. Kel senga eshigiga ochib beraman. Yopib qo'yganim uchun. Uxla. Like va obuna bo'lishni unutmang. Va tigrit uyqusida yuradi bu uchadi, uchadi. Alammi? Короче, obunachilar, like va obuna bo'lishni unutmanglar. 40-60 legenda. Ey, 40-60 kim ekan? O sigirni bolasi. Ey, sigirni bolasimikan? Birov nomerdan uyalmaydi ham. Qilaymi? Nima? Ya. Ey, uni undaqa napga. Ana unaqa, ashtaqa nima u? Fakir bormi senda? Yasa. Ke. Bacha. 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 Ashuni o'ldirmoqchi bo'lgan. Yo, buni baqish kerak, baqib katta qilish kerak. Ket tezroq. Bay bilak. Tezroq, tezroq, tezroq. I. Bo'l. Mana. Ha, bo'ldi. Qoch, nima bu yerda? Mana bor. O'zing qil. Mana tayin buzib turibdi. Tez qil. Ana. Ko'rding? Opatga beraymi? Lopatkam bor. Ha, beraver. Yo'q. Menda ikkita bo'lib qoldi. Bo'pti, men daraj olib kelay. Bo'pti. To'xta, o'zi daraj nimaga kerak? Ha, sen bilasan uni. Ha, men ham bilmayman, shuning uchun sendan. Короче, qara. Ey, manki. Ey, ko'mir bormidi? Kim, hozir senga topib keldim deyapti. Ey, mayda ham ko'mir bor ekan. Ey, manki, bola tutagan et qilamizmi? Qilamiz. Qil, kel. Shuning uchun dara kerak edi. Esda, Ha, iping bormi, ip? Ip yo'q, bo'lmasa kamon yasayman. Uy, nimcha chiroyli ot. Va jonina. Apke loshni. To'xta, meni somonim bor, Meniki billa ham boraman. Yo'q. Ma, yo'q, ketdi. Yo'q. Tashlab berdi uni. Mana. Uni hali yopadigandi, ochilib yopiladiganlik. Nima edi, xullas. Ochilib yopaman, u hali unaqa, sandodayu. Ko'p qo'yganmisan? Sendan kutmadim. Ochilib yopagan qaysi edi? Ana u qo'yyapsiz-u. Ha, umi? U. Uni 3ta yasaganman xolos. O'zim yasayman ekanda. Ha, kim yasaydi bo'lmasa? Sen? Bu uchun daraxt chopish kerak. Ha, qorajun kim ekan? Qorajunmi? Yo'q. Anvarning 7ta olmasi bor edi deb degan masaladan aniq eshitgansizlar, obunachilar. Yo'q, eshitmadim. Ha, eshitmay qolib ketgansan sen. Ashunda kasal bo'lib qolgan degan. U? Ya, eshak. Eshakni ko'rdingmi? Yo'q. Adashimmi? Sen adashing bo'lsa kerak. Yo'q, men qop-qora emasman. Ha, jigarrangmisan? Yo'q, men ko'kman. Ko'k bilan yashilman. Va, sumursan desa. Ikkovimiz ham oqmiz-u. To'g'rimi? Mana otga. Xullas, mana uni qanday yasardi? Bunday qiladi. Sen bilmaysan, ha? Ben bilaman. Shunday qilib, bunday tayoqcha yasaydi. Demak, hikoyataga qo'yadi. Ha, sendan yaxshi bilaman, aka. Ikki, Ikki. Chichoryapsiz. Unda har mana shunaqa chiqadi. Oo. Texnologiyada bu. Astag'firulloh dedi. Abdurohim. Kesib tur, kesib. Kesib turgan joyi yo'q. Joyi yo'qmi? Joy kerakmi kesib turgan? Yo'q. Endi biroz o'tdi. Ha. Ha. Yana bitta bo'lsa, ha? 3ta yetadi. Boshladik. O, men mana shu yerda turibman. Do'stlar, endi uni u ot tigrit ot topdi ekan. Otboqar olasanmi? Yo'q, qo'y bak. Qo'y, qo'ysin. Qo'y. Qo'y, sistema. Qo'y. Endi do'stlar, endi video cho'zilib ketmadimikin deymanda. To'xtab tur. Degan. Sizlarga yoqqan bo'lsa Like. 500 ta like to'plab beringlar, iltimos. 100 ta, 100 ta bo'pti, bo'pti, 100 ta. Obunachilar bitta narsa. Xayr do'stlar, yaxshi dam olinglar. To'xtab tur, men ham bormi? Yigit bor. Qanisi? Men chiqyapman biron. Voy, bu mayoqdan chiqish osonmi? Bo'lmasam. Hayır, like va obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'pti, xayr do'stlar. Shorts video. To'xta, to'xta, to'xta. O. Ha, bo'ldi. Bitta. Hayır do'stlar. Bitta raqsga tushiramiz. Kunni shuni.